Assalomu alaykum. Bugun o'zimiz molik kasb beruvchi va qudratchilar, xaridor va buyurtmachilar bilan hisob kitoblar hisobi. Xo'p, bu mavzuda quyidagi rejalarni ko'rib o'tamiz. Birinchi rejamiz molik kasb beruvchilar va qudratchilar bilan hisob kitoblar hisobi. Ikkinchi rejamiz xaridor va buyurtmachilar bilan hisob kitoblar hisobi. Uchinchi rejamiz davlatlar va oliy bo'limlar bo'yicha hisob kitoblar auditi. Xo'p. Molik kasb beruvchilar va qudratchilar bilan hisob kitoblar, korxonalar va xo'jalik subyektlari faoliyatida eng ko'p uchraydigan hisob kitob turlaridan hisoblanadi. Har bir xo'jalik subyekti borki, o'zining faoliyati davomida hamkorlari bilan mol yetkazib beradi, mol oladi. Umuman olganda xo'jalik faoliyatiga bog'liq turli xil operatsiyalarni amalga oshiradi. Mol yetkazib beruvchilar va qudratchilar o'rtasidagi hisob kitoblar qoidaga ko'ra naqd pulsiz shaklda amalga oshiriladi va ular ikki guruhga bo'linadi. Birinchisi tovar muomalalar bo'yicha, ya'ni oldi sotdi munosabatlari bo'yicha. Ikkinchisi moliyaviy majburiyatlar bo'yicha. Moliya yetkazib beruvchilar bilan ulardan sotib olingan tovar moddiy zaxiralari bo'yicha va qudratchilar bilan ular tomonidan ko'rsatilgan xizmat va bajarilgan ishlar bo'yicha joriy majburiyatlar to'g'risidagi axborotlar quyidagi hujjatlarda buxgalteriya hisobida aks ettirilishi mumkin. Birinchisi 60-10 mol yetkazib beruvchi va qudratchilarga to'lanadigan hujjatlar hisobida. Keyingisi 60-20 berilgan vektorlar hisobida. 60-10 mol yetkazib beruvchilar va qudratchilarga to'lanadigan hujjatlar hisobida mol yetkazib beruvchilardan sotib olingan asosiy vositalar, moddiy aktivlar, tovar moddiy zaxiralar, qudratchilarning xo'jalik uchun bajargan qurilish montaj ishlari, asosiy vositalarni ta'mirlash va texnik xizmat ko'rsatish va boshqalar summasiga moddiy boyliklarni yoki xarajatlarni hisobga oladigan tegishli hujjatlar debiti bilan korrespondensiyalangan holda kreditlanadi. Qishloq xo'jalik korxonalarining mol yetkazib beruvchilar va qudratchilarga qarz summalarini o'tkazganda 60-10 hisob debitlanadi va pul mablag'lari yoki bank kreditlari tegishli ravishda kreditlanadi. Mol yetkazib beruvchilar va qudratchilarga tovar moddiy zaxiralar va boshqa aktivlarni yetkazib berishlari hamda ish bajarish va xizmat ko'rsatishlari uchun berilgan avanslar bo'yicha hisob kitoblar to'g'risidagi axborotlar quyidagi hujjatlarda umumlashtiriladi va tegishli tartibda yoziladi. Birinchisi 43-10 tovar moddiy qiymatliklar uchun mol yetkazib beruvchilar va qudratchilarga berilgan bo'laklar hisobi hisobida. Ikkinchisi 43-20 uzoq muddatli aktivlar uchun mol yetkazib beruvchilar va qudratchilarga berilgan bo'laklar hisobidagi hisoblar. Uchinchisi 43-30 boshqa berilgan bo'laklar hisobida. Berilgan bo'laklar summalari hamda tovar, ish va xizmatlar qisman tayin bo'lganida amalga oshirilgan to'lovlar 43-10 tovar moddiy qiymatliklar uchun mol yetkazib beruvchilar va qudratchilarga berilgan bo'laklar. 43-20 uzoq muddatli aktivlar uchun mol yetkazib beruvchilar va qudratchilarga berilgan bo'laklar va 43-30 boshqa berilgan bo'laklar hisobotlarining debiti bo'yicha pul mablag'larini oluvchi hisobotlar, ya'ni 51-10, 52-10, 55-10 bilan korrespondensiyalangan holda aks ettiriladi. Mol yetkazib beruvchilar va qudratchilarga bo'laklar mol yetkazib beruvchi va xo'jalik yurituvchi subyekt o'rtasida tuzilgan kontrakt yoki shartnomaga asosan beriladi. Ayrim hollarda ishlar qisman bajarilganligi to'g'risidagi da'vatnoma bo'lishi mumkin. Bunda to'lov tashriflanmasida qisman to'lov yoki oldin to'lov foizi ko'rsatiladi. Mol yetkazib beruvchilar va qudratchilarga berilgan bo'laklarni hisobga oluvchi hisobotlar bo'yicha analitik hisob har bir debitor bo'yicha alohida yuritiladi. Xaridor va buyurtmachilar bilan hisob kitoblar hisobi. Bu hisob kitoblar qanday amalga oshiriladi? 21-sonli buxgalteriya hisobi milliy standartiga asosan jo'natilgan mahsulot, material, bajarilgan ish va ko'rsatilgan xizmatlar uchun xaridor va buyurtmachilar bilan olib boriladigan hisob kitoblar 40-10 xaridorlar va buyurtmachilardan olinadigan hisobotlar 40-20 olingan veksellar 63-10 xaridorlar va buyurtmachilardan olingan bo'laklar 90-10 mahsulot sotishdan olingan daromadlar va boshqa hisobotlarda hisobga olinadi. Xaridor va buyurtmachilar bilan hisob kitoblarga doir muammolarni tekshirishda 40-10
Takuri 20 marta 13-chi o'rin. Schotlar bo'yicha hisob registrlari ma'lumotlarining bosh daftar hamda o'zaro aloqalar hisob registrlari ma'lumotlari bilan tengligi aniqlanadi. Ajratilgan bo'linmalar sho'ba va qaram xo'jalik jamiyatlariga joriy va uzoq muddatli majburiyatlar quyidagi schotlarda buxgalteriya hisobida amalga oshiriladi. Birinchisi, joriy qismi bo'yicha 61 o'rin ajratilgan bo'linmalarga to'lanadigan schotlar 61:20 sho'ba va qaram xo'jalik jamiyatlariga to'lanadigan schotlar. Ikkinchisi, uzoq muddatli qismi bo'yicha 71 o'rin ajratilgan bo'linmalarga bo'lgan uzoq muddatli qarzlar 71:20 sho'ba va qaram xo'jalik jamiyatlariga bo'lgan uzoq muddatli qarzlar. Mazkur schotlar krediti bo'yicha alohida bo'linmalar sho'ba va tobe xo'jalik jamiyatlari oldidagi turli xil muammolar bo'yicha majburiyatlar, tovar moddiy boyliklar, pul mablag'lari, xarajatlar va boshqalarni hisobga olish schotlari bilan korrespondensiyada hisobga olinadi. Da'volar va olingan bo'laklar bo'yicha hisob-kitoblar auditini ta'riflagan bo'lsak, da'volar bo'yicha hisob-kitoblarni auditlik tekshiruvdan o'tkazishda 1890 boshqa debitorlarning qarzlari va 6960 da'volar bo'yicha to'lanadigan schotlarning nazorlari hamda undan hisobda turgan har bir debitor va kreditor alohida da'volar bo'yicha summalar tekshiruv obyektlari hisoblanadi. Da'volar bo'yicha hisob-kitoblarni ta'riflashning maqsadi quyidagilarni aniqlashdan iborat, ya'ni hujjatlar subyektlar faoliyatida, jumladan da'volar bo'yicha qarzlarning katta-kichikligi, ya'ni qarzning miqdori, byudjetga kelish muddatlari, qaysi bosqichdaligi, jumladan da'volar byudjetga kelish sabablari o'rganiladi va tahlil qilinadi. E'tiboringiz uchun rahmat.